assalomu alaykum aziz do'stlar hurmatli kanaldoshlar foyda qilamiz kanaliga xush kelibsizlar do'stlar bugun yana galdagi video roligimizda sizlarga internetda sarmoyasiz turli xildagi reklamalar ko'rib va заданияlar bajarib sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir sayt bilan sizlarni qisqacha tanishtirib ko'rsatib o'tmoqchiman sayt manzili albatta video ostida bo'ladi do'stlar xohlovchilar bo'lsa kirib ro'yxatdan o'tib bemalol ishlashlari mumkin do'stlar do'stlar shu o'rinda sizlarga bir gapni aytib o'tmoqchiman agar telegram kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsalarngiz video tagida ssilka bor o'tib bemalol obuna bo'lib qo'yishlaringiz mumkin do'stlar telegram kanalimda sizlarga do'stlar internetda sarmoyali pul ishlashni xohlovchilar uchun uchta e'lon ya'ni sayt qoldirganman sayt manzillari telegram kanalimizda topishingiz mumkin agar sarmoya kiritib ishlovchilar bo'lsa bemalol telegram kanalimizga kirib ushbu saytlar manzillarini topib ro'yxatdan o'tib ishlashlari mumkin nasib bo'lsa ushbu sarmoyali proyektlardan ham pul chiqarib ko'rib keyin youtube kanalimizga joylayman do'stlar xohlovchilar bo'lsa bemalol kirib ishlashlari mumkin do'stlar endi video roligimizni boshlaymiz do'stlar bugungi saytimiz do'stlar spet sayti bo'lib biz bu yerda aytib o'tganimdek turli xildagi reklamalar ko'rib va zadaniyalar bajarib sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin do'stlar buning uchun albatta al birinchi navbatda al ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi ro'yxatdan o'tish uchun mana bu yerdagi registratsiya yozuviga bir marta bosamiz va bizni ro'yxatdan o'tish bo'limiga o'tkazadi do'stlar mana bu yerda registratsiyadan o'tish uchun tanlash kerak bo'lar ekan ya'ni registratsiya veb mony registratsiya чerez pochta cherez pochta registratsiyani tanlaymiz va mana bu yerga birinchi yo'lakka login efer, referal ya'ni referalni login o'zi avtomatik kelib ke chiqadi do'stlar ikkinchi yo'lakka esa o'z loginimizni uchinchi va to'rtinchi yo'laklarga parolimizni kiritib beshinchi yo'lakka email pochtamiz manzilini kiritamiz va mana oltinchi yo'lakda strana o'z yashab turgan vatanimizni belgilaymiz misol uchun o'zbekiston bo'lsa o'zbekistonni belgilaymiz rossiya bo'lsa misol uchun rossiyani belgilab turib keyin я принимаю условия yozuviga bir marta галочкаni bosib принимаю bosamiz va mana bu yerda ko'rinib turgan siz so, ya'ni harflarni mana shu yerga yozamiz va mana bu yerdagi зарегистрироваться tugmasini bosib do'stlar saytdan ro'yxatdan o'tamiz ro'yxatdan o'tib bo'lganimizdan keyin mana bu yerda yuqoridagi avtorizatsiya joyiga yuqorida yozgan loginimizni va o'z parolimizni kiritib vayti yozuviga bir marta bosamiz va saytdan ro'yxatdan o'tamiz do'stlar ya'ni ro'yxatdan o'tib bo'lib o'sh o'z ish kabinetimizga tashrif buyuramiz do'stlar mana do'stlar mana bu joy bizning asosiy ish kabinetimiz endi do'stlar biz bu yerda birinchi navbatda qiladigan ishimiz mana bu yerdagi akkauntimizni ya'ni anketalarni to'ldirib chiqishimiz kerak bo'ladi mana bu yerda hammasini o'qib turib bemalol to'ldirishingiz mumkin do'stlar mana bu yerda платежный rekvizit bo'limiga kirada eng pastdagi o'z кошheлогlarimizni shu yerga сохраnit qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi do'stlar mana bu yerga paer kошелогimiz manzilini kiritib сохраnit qilib qo'yamiz bu asosan bizda do'stlar ushbu saytdan ishlagan pullarimizni chiqarib olishda kerak bo'ladigan asosiy narsalardan biri sizda qaysi kashalog bo'lsa bemalol ushbu kashaloglaringizni ushbu joyga soxranit qilib qo'yishlaringizni albatta so'rayman do'stlar keyin bu yerda pul ishlash bo'limi mana bu yerda birinchi serfing bir ko'rsatilgan ustiga bir marta bosamiz va bizni mana hozir serfing ko'rish bo'limiga o'tkazadi mana de, Və, do'stlar saytda surfinglar juda ham ko'p tiqilib yotibdi desam ham bo'ladi mana bitta reklamani qirq sekund ko'rganimiz uchun yigirma sakkiz kopeek o'ttiz to'rt kopek yigirma besh kopek bu juda ham ajoyib do'stlar mana shu joydan sarmoyasiz ham yaxshigina daromad olishimiz mumkin do'stlar reklamani ko'rish uchun mana bu yerda ustiga bir marta bosamiz va mana do'stlar pastda vaqt ketadi hozir ushbu vaqtni yigirma sekund vaqt tugamaguncha yigirma sekundlik vaqt biz mana shu reklamani ko'rib turishimiz kerak bo'ladi hozir mana pastda vaqt ketyapti vaqt ham tugaydi mana do'stlar vaqt tugadi bu yerda doirani ichidagi to'rt raqamini topib belgilashimiz kerak ekan topamiz va okay nuqtasini bosamiz mana bizga do'stlar pul taqdim etildi endi orqaga qaytamiz va xuddi shunaqa qilib mana shu yerdan turli xildagi reklamalar ko'rib sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin do'stlar keyingi serfing ikki bo'limi bu yerda ham do'stlar turli xildagi reklamalar mana ko'rib turganingiz chiqib turibdi reklamani ko'rish uchun do'stlar mana ustiga bir marta bosamiz va mana yuqorida vaqt ketadi mana shu yuqorida vaqt tugamaguncha ushbu reklamadan chiqib ketmagan holda mana shu yerda reklamani ko'rib turishimiz kerak bo'ladi do'stlar keyin bu yerda adashmasam kapcha chiqib keladi hozir mana bu ko'rib turgan sonni mana shu bo'sh yo'lakka yozishimiz kerak bo'ladi ya'ni harflarni va получить оплата yozuvga bosamiz mana do'stlar bizga ikki kopek taqdim etildi xuddi mana shunaqa qilib do'stlar mana shu joydan ham yaxshigina daromad olishimiz mumkin do'stlar keyingi bo'lim do'stlar bu выполнить задания bo'limi задания bo'limiga kiramiz mana do'stlar bu joyda ham mana zadaniyalar juda ham ko'p tiqilib yotibdi mana ikki yuz rubllik zadaniyalargacha bor yigirma besh rubllik zadaniyalar lar bir rubllik uch rubllik задания lar заданияni bajarish uchun do'stlar mana ustiga bir marta bosamiz va mana bu joyda obdon o'qib chiqamiz bu yerda ya'ni nima qilish kerakligi qanaqa qilib bajarish kerakligi hammasi yozib ko'rsatilgan agar rus tilini bilmasangizlar do'stlar google chrome brauzerida ya'ni google переводchiк bor mana shu joydagi so'zlarni копировать qilib olib o'sha google brauzerdagi ya'ni переvodga tashlab turib bemalol tarjima qilib bajarishlaringiz mumkin do'stlar zadaniyalar bo'limidan ham do'stlar yaxshigina daromad olishimiz mumkin keyingi bo'lim bu do'stlar мульти задания ya'ni bu yerda ikki xil zadaniya bor zadaniyalar va мульти заданияlar mana do'stlar mul zadaniyalar заданияlar ham bu yerda anchagina va narxlarini ham ko'rib turishingiz mumkin mana narxlari ham yaxshigina yetti rubllik besh rubllik zadaniyalar lar to'rt rubllik zadaniyalar lar ikki rubllik o'ylaymanki mana shu joydan ham yaxshigina daromad olishimiz mumkin zadaniyalar lar anchagina kori mana ko'rib turganingizdek ustiga bosib bemalol zadaniyalarni bajarib mana shu joydan yaxshigina daromad olishimiz mumkin do'stlar bu albatta sarmoyasiz va o'zlaringizning xohishlaringizga bog'liq do'stlar xohlovchilar bo'lsa bemalol kirib ro'yxatdan o'tib albatta sarmoyasiz ishlashlari mumkin sayt manzilini video ostida qoldiraman keyin bu yerda bonus bo'limlari do'stlar bonus каждыйчас bo'limida biz bu yerda har soatda bir marta kirib mana ko'rib turganingizdek mana shu yerdan bonus olishimiz mumkin do'stlar keyingi bonus 2 bo'limi do'stlar bu yerda ham o'z bonuslarimizni olib mana polichit bonusi yozuviga bir marta bosamiz va mana bu yerda vaqt ketadi ozroq propustit reklama ustiga bosamiz Gedrantni topib belgilashimiz kerak ekan topib belgilaymiz va yana 15 besh sekund kutishimiz kerak bo'ladi подтвердитьni bosamiz va yuqorida vaqt ketyapti do'stlar mana пропустить reklamaga bosamiz xuddi mana shunaqa qilib do'stlar hbu yerdan sarmoyasiz bonuslarni olib ham ishlashimiz mumkin do'stlar keyin реферальный программа do'stlar siz ushbu saytga o'z do'stlaringizni taklif qilib ularning daromadidan do'stlar o'n foiz miqdorda daromad olishingiz mumkin do'stlar mana bu yerdagi рефералы bo'limiga kiramiz va реклamный material ustiga bir marta bosamiz mana shu joydan do'stlar o'z рефераль ssiлкamizni topishimiz mumkin do'stlar mana shu ssiлка orqali saytga do'stlarimizni taklif qilib ularning daromadidan ham yaxshigina daromad olishimiz mumkin bu ham sarmoyasiz pul ishlashning bir bo'limi do'stlar ishlagan pullarimizni mana bu yerdagi yuqorida o'ng tomonda вevesti sredstva bo'limiga bir marta bosamiz va mana bu yerda saqlab qo'yilgan kosheлoкlarimiz ya'ni payr koshelogimizga chiqarmoqchi bo'lsak paerga veb moneyga bo'lsa veb moneyga yandeks koshelok bo'lsa yandeks koshelokga tanlaymiz saytda minimalni pul chiqarish do'stlar ikki yarim rublni taklif qiladi sayt ikki ming yigirmanchi yil o'n yettinchi yanvar kuni ish boshlagan va anchadan beri ishlab yaxshigina to'lab kelayotgan saytlardan biri sayt manzili albatta video ostida bo'ladi do'stlar xohlovchilar bo'lsa kirib ro'yxatdan o'tib bemalol ishlashlaringiz mumkin do'stlar ushbu saytdan ham yaxshigina daromad olish mumkin eng muhimi do'stlar o'zlaringizda xohish istak bo'lsa bas do'stlar telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmangizlar do'stlar ushbu sayt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa albatta kommentariyada o'z izohlaringizni qoldirishingiz mumkin do'stlar shuning bilan qisqacha videoroligimiz nihoyasiga yetdi do'stlar galdagi videoroliklarda ko'rishguncha xayr deb qolaman do'stlar joningiz sog' bo'lsin boringizga shukur katta rahmat do'stlar